Black Plasma studiyasi taqdim etadi. Ovoz berdi Trimedra YouTube kanali. Steve Xerabringa qarshi 3-qism. Atrofni qara. Uni tezroq olib borishimiz kerak. Barakalla. Bu yerda kimdir bor. Hozir. Ah. Xo'sh, bu yoqqa chiqqan. Salom hammaga. Ushla uni. Ha. Bor kuchinglar shumi? Hoziroq yo'qollaring. Hali emas. Qoch! Yana ko'rishamiz. Bu bola tirikmikan? Yuragi uryapti. Ay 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 ay. Ha, sen Salom, men Alexman. Isming nima? Steve. Ahvoling yaxshimi? Nima desam ekan? Xo'jayin, sizga bir syurprizim bor. Mana, sizning o'sha mashhur qilichingiz. Qo'y, qo'y, ana u senlar. A, bunda meni aybim yo'q. Bu bo'ldi, bas qil. Sen ikkita landovur oddiy ishni ham bajara olmading. Yo'q, xo'jayin. Ana endi esa senlarni jazoingni beraman. Xo'ja, yaxshi. Aybingizni to'g'irlang, aks holda. Tushundim, xo'jayin. Unda bor. Xo'p. Bu haqda nima deyish mumkin? U yerda o'zi nima qilyapti? Bu yana qanday virus? Axir bu server anchagina kuchli edi. Vertolyot qo'nyapti. Dam olish anchagina zo'r bo'ldi. Ana endi ishni boshlasam ham bo'ladi. Kayfiyatim zo'r. Men yo'qligimda yana qanday o'zgarishlar bo'lgan ekan? Buni birinchi ko'rishim. Xo'sh, Tobi, hali ham yotibsanmi? A? Bu yana qanday virus? Hozir hamma narsani eski holatiga qaytaraman. Adashmasam, antivirusga nimadir bo'lgan. Shuning evaziga noma'lum narsalar bu yerni bosib olibdi. Xo'sh, yana va yo'q. Hello, qalaysan? Yaramas. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Kela qol, bolakay, bir qo'llarni qizdirib olamiz. Xo'jayin bundan xursand bo'ladi. A? Yana senmi, qizaloq? Qo'y, to'xta. To'xtab tur. Steve, Tushundim. Baribir seni tutaman. Xayr! To'xtab tur, men ham yetib olay. Sen qayerdasan? Ana shunday. Uni qanday yechding? Ular qayerda? U endi qayerga ketdi? Ko'rmayapman. Ha, adashmasam bu yerda hali ancha qolaman. Mana senga! G'irromlik qilish yaxshi emas. Sen kimsan? Hozir ko'rasan. Shoqol bazmi bo'lyaptimi? Qarshi chiqqanni o'ldiraman. O, Hozir. Yo xudoyim. Kechirasan. Nima? Bu men emas. Demak, u baliqdan qo'rqar ekan. Nozik joyi topilganga nima? Qoch! Hali ham topolmadim. Oh! U bu yerda ham emas ekan. Menga qaytarib ber. Sen yaramas, javob berasan. Shumi hali? Bu axir. Va nihoyat men bunga erishdim. Qanday tuzoq bo'ldi bu? Uni ko'rdi. Oxir uchish mumkin emas. Ha. Xayr. Ana endi ko'ramiz kim zo'r ekan. Nima qilsam ekan? Yuhu! La'nati. Hozir. Va bunday. U yerda Xayr. U menda. Barakalla. Ushla. Bo'lishi mumkin emas. Mana u. O, yo'q. Barakalla. Endi barchasi tugaydi, o'yinchilar. Yo'q, u nima qilyapti? Ha. Endi men.